Malay tilini o'rganamiz. Dars mavzusi taom tayyorlash. Sediakan. Tayyorlamoq. Masak. Pishirmoq. Potong. Kesmoq. Cincang. Maydalamoq. Hiris. Tilimlamoq. Kupas. Archimoq. Basuh. Yuvmoq. Bilas. Chaymoq. Keringkan. Quritmoq. Rebus. Qaynatmoq. Goreng. Qovurmoq. Bakar. Pechda pishirmoq. Panggang. Grill qilmoq. Kukus. Bugda pishirmoq. Kacau. Aralashtirmoq. Campur. Qorishtirmoq. Tuang. Quymoq. Tambah. Qoshmoq. Panaskan. Isitmoq. Sejukkan. Sovutmoq. Hidangkan. Tortmoq. Rasa. Tatib ko'rmoq. Perasakan. Ziravorlamoq. Toskan. Suzmoq. Tutup. Yopmoq. Kupas. Potong. Tuang. Bu sozlarni abadiy eslab qolishni xohlaysizmi? FlashcardsLuna Taom saytiga o'tishingiz va ushbu va boshqa minglab kartochkalar to'plamini mutlaqo bepul mashq qilishingiz mumkin. Havola tavsifda.